Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Nevrotik kim? Qo'lini bitta urib, hamma joyini yakson qilib, hammadan ko'ngli to'lmasdan, o'zidan ham ko'ngli to'lmasdan, qovog'ini uyvolib yashaydigan odammi? Bir so'z bilan aytganda, nevrotik deb aytamiz. U har doim xavotirda bo'ladi. Ko'pincha jahlda bo'ladi, ko'pincha asabiy bo'ladi, ko'pincha boshqalardan ko'ngli qolgan, boshqalarni yoqtirmaydigan va boshqalarni menga ular yoqmayapti degan shikoyatda bo'ladigan odamlarni nevrotiklar deb ataymiz. Nevrotiklar har doim birovdan yomon narsa kutadi. Yomon narsa kelib qoladi deb ayolidan, bolasidan, xodimidan, ishchisidan, o'zidan ham yomonlik kutadi. Ularni nevrotik o'sha psixotipli odamlarni bir so'z bilan aytganda birdaniga tun, birdaniga kun deyishimiz mumkin. Oddiy mayda narsalar ham ularni jahliga tegib birdaniga qo'yasanmi yo'qmi? Ben gapiryapman hozir. Mana baqirib olgan besabr. Birdaniga jahl chiqib, o'zini tuta olmay qolgan odamni nevrotik deb aytamiz. Bu odamlarda mayda-chuyda narsalarga ham asabiylashish, bir asossiz qo'rquv, odamlarga ishonchsizlik, o'zini kuchiga ishonchsizlik kabi sifatlar bo'ladi. O adam ko'pincha o'zi bilan o'zi bo'ladi. Agar tashqi dunyoga chiqsa ham boshqa bilan urush uchun chiqadi go'yo. O'zini yomon ko'radi, o'zidan xafa bo'lib ketadi. Boshqalarning fikriga qaram, nimadirkan, o'rtoqlarim nima deydi? Shunaqa deysan-de. Ular nima deydi? Kimdan qanday yashayman degan fikrda yashaydi. Hayotidagi kunni davomida bo'lgan yaxshi voqea yaxshi kun emas. Og'ir voqea, og'ir holatni o'ylab topib, o'shani uyga ko'tarib keladi. Miyasida faqat qoramtir, qo'rqinchli fikrlar aylanadi. Hamma narsa negadir qiyin, qiyin, zamon qiyin bo'lib ketdi deydi. Xato qilishdan juda ham qo'rqadi. Har doim xato qilmaslik uchun bitta dopolnitelni qo'shimcha yo'l, qo'shimcha harakat qilib qo'yadi. Odamlar bilan mehrni pulga chaqadi. Bekorga kelmadi. Qandaydir bir munosabati bor, qandaydir bir istagi bor, qandaydir bir xohishi bor. Shunaqa ham xunuk tanqid qiladiki, bu tanqiddan keyin urush bo'lib ketish ehtimoli juda katta. Bu nevrotiklar boshqa nevrotiklarni tayyorlab beradigan zavod desak ham bo'ladi. Bitta nevrotik bu ota bor uyda 4 nevrotik bola paydo bo'ladi. Bitta nevrotik ona bor uyda 4 nevrotik larni nervini buzib, ularni ham o'ziga o'xshagan qilib oladi. Nevrotiklar bilan munosabat qilish ko'pincha qaramlik va o'sha insonga bog'lanib qolishga asoslangan bo'ladi. Ya'ni nevrotiklar ko'pincha birovga bog'lanib qoladi. Va nevrotiklarga bog'lanib qolgan inson ham aslida nevrotik buzilishga moyil bo'lgan insondir. Endi nevrotiklarni agar ichidagi xavotiri bo'lsa, biror narsadan qo'rqsa, biror narsa qila olmasa, endi u insonlar sevgi axtaradi. Mana shu sevgi oqibatida sevgiga asoslangan munosabat asosida biror narsaga erishmoqchi bo'ladi. Bu insonlar doimo hukmdor bo'lishni, boshqalarni pastga urishni, boshqalarni ustidan kulishni yaxshi ko'rishadi. Endi nevrotik tiplari. Qanaqa nevrotik nevrotiklarni tiplari bor? Birinchi bo'ysunuvchi nevrotik. Bunga hamma kevuradi. Hamma mana shu bo'ysunuvchi nevrotikni
muammosini yechish uchun hayotiga kirib keladi. Chunki u shunchalik ham boshqalarni o'zini yomon holatiga ishontiradiki, u o'zini bo'ysingan, xoksor qilib ko'rsatadiki, bu nevrotik o'sha holati bilan kelib bo'lsa boshqalarni boshqarib qo'yadi. Keyingi nevrotik turi agressiv nevrotik turi. Endi agressiv nevrotiklar bular boshqalarni azobga qo'yib yashashadi. Bular yutqizishni juda yomon ko'radi. Hozir meni aldab qo'yadi, hozir mendan foydalanib qo'yadi deb jahl asabiylik bilan yashashadi. Endi o'ziga o'zi bilan o'zi qobig'iga o'ralib olgan nevrotik ham bor. Bu nevrotiklar birov bilan qo'shilmaydi, birovga har doim xavotirli bo'lib qaraydi va o'zini hayotdagi maqsadiga erisha olmaydi. Endi nevrotizmga sabab bo'luvchi narsalar nima? Bu nevrotizmga sabab bo'luvchi yo'llar bu bola tarbiyasidan ham bo'lib boshlanib keladi. Ona nevrotik bolani tarbiyalaydi, qo'rqoq qilib, bo'ysunuvchi, o'zining fikrini ayta olmaydigan, uyaluvchi, uyalib qolishdan qo'rqadigan, boshqalardan o'zining fikrini yashiradigan, bo'yidan, bastidan, ovozidan, qarashidan, uyidan, ukasidan, singlisidan, otasidan, yeydigan ovqatidan hammasidan uyaladigan qilib tarbiyalaydi bolani. Endi bu bola yig'loqi, o'zini qo'lga ola olmaydigan, bir maqsadiga erishmaydigan nevrotikka aylanadi. Buni ichida agar kaltak yeb katta bo'lgan bo'lsa, agressiv, agar tashlandiq bo'lib katta bo'lgan bo'lsa, o'zining qobig'iga o'zi o'ralgan bo'lishi mumkin. Nima qilish kerak? Birinchi o'rinda mana shu gaplarni eshitayotganmisiz, demak o'zingizga diagnoz qo'ying. Agar siz nevrotik shaxs bo'lsangiz, bundan chiqib ketish uchun oldingizga maqsadlar qo'ying. Siz qaysi turdagi nevrotiksiz? Noluvchi nevrotikmisiz? Agressiv nevrotikmisiz? Yoki o'zingizga qobig'ingizga o'ralgan nevrotikmisiz? Qaysi bo'lishingizdan qat'iy nazar, mana shu nevroz sizni qanchalik qiyin nevrotik nevroz emas, hali bu nevrotik yashashingiz sizni qanchalik qiynayotganini o'ylab ko'ring va bu nevrotik fikrlayotgan inson, nevrotik yashayotgan inson endi bir kun emas, bir kun nevrozga aylanib qolishi mumkin. Uni hayotida nevroz kasalligi paydo bo'lishi mumkin. Ungacha olib bormang, bizga murojaat qiling. Bizni psixologik tayyorlov kurslarimiz nevrozga qadam qo'ymasligingiz uchun yordam beradigan o'ziga ishonch, o'ziga baho berish samatsenka kursini taklif qilamiz. Bizga murojaat qiling 90-32-89, 90-944-46-12. Bizning platformalarimiz doktorzevinson.uz, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok hamda Telegram ijtimoiy tarmoqlarida biz bormiz. Bizni kontaktlarimiz orqali murojaat qilib, telefonda SMS bilan murojaat qilib shikoyatlaringizni aytishingiz mumkin va biz o'sha bizga berilgan vakolat asosida mana shu O'zbekistondagi faoliyatimiz asosida sizga xizmat ko'rsatib berishimiz mumkin. Bu xizmatlar o'sha pul ko'chirish yo'li bilan, siz bilan shartnoma qilish yo'li bilan ham amalga oshirilishi mumkin. Albatta hayotingiz go'zal bo'lishiga qadam qo'yasiz degan umiddaman. Psixomet klinikasi rahbari, psixiatr, psixoterapevt Zemin Sahmetovman.